Tug'ilganlikni qayd etish bilan bog'liq kompleks davlat xizmatlari ko'rsatish tartibi qanday? Tug'ilishni qayd etish kompleks xizmat ko'rsatish Vazirlar Mahkamasining 204-sonli qarori bilan 10-noyabr 2020 yildan joriy etildi. Shu vaqtdan beri fuqarolarga tug'ilishni qayd etish bilan bir paytda bir necha kompleks xizmatlar ko'rsatib kelmoqda. Bu nima degani? Tug'ilishni qayd etish bilan bir vaqtda fuqarolarga yangi tug'ilgan chaqaloqqa bir necha xizmat ko'rsatiladi. Bu bolani ota yoki onani doimiy yashashi bo'yicha ro'yxatga qo'yish, ya'ni ota yoki ona bolani tug'ilganligi haqidagi guvohnomasini ko'tarib, ichki ishlarga borib, navbatda turib, uni qaytadan ro'yxatga qo'yishni oldini oladi, bir vaqt o'zi ro'yxatga qo'yiladi. Ikkinchi xizmat bolani maktabgacha ta'lim muassasasiga hisobga qo'yish. Bu ham tug'ilishni qayd etish bilan bir vaqtda ota yoki onaning istagiga ko'ra ularni xohlagan maktabgacha ta'lim muassasasiga hisobga qo'yiladi. Bu ham ancha sarsongarchiliklarni, hujjatlarni yig'ib, navbatga turishlarni oldini olib, ancha qulaylik yaratiladi fuqarolarga. Shuningdek, bolani tibbiy muassasasiga, ya'ni ota yoki ona xohlagan oilaviy poliklinikaga nazoratga olish uchun hisob qo'yish amalga oshiriladi. Bola tug'ilishi bilan bir marotabalik, ya'ni xalqimizda suyunchi puli olish uchun shu xizmat ham FHD bo'limi orqali amalga oshiriladi. Bazaviy hisoblash miqdorini 2 barobar, ya'ni hozirgi kunda 600 ming so'm suyunchi puli beriladi. Bu bir vaqt o'zida o'sha pensiya jamg'armasiga ismimiz xabar yuboriladi, bola tug'ilganligi haqida, uni ota-onasi haqidagi ma'lumot. Hozirgi kunda yana bitta yangilik kiritildi bunga. Faqat borib Xalq bankidan naqd pul emas, balki mavjud bo'lgan ota yoki onani plastik kartasiga ham bir vaqtning o'zida ushbu pul miqdori o'tkazib beriladi. Albatta, bu turli idoralarda fuqarolarning sarsongarchiligi, hujjatlarni ko'p taqdim etishligi vaqtlarini tejaydi. Kompozit xizmat ko'rsatishda yana bir qulay tomoni, fuqarolar tug'ilganlik haqidagi guvohnomaga GERB yig'imi to'lovlarini amalga oshirardi. Kassaga borib, unga to'lovlar to'lab, keyin guvohnoma olishardi. Hozirgi kunda bu ham qulaylik yaratildi. Ushbu to'lovlar FHD bo'limiga kelganda amalga oshirilmaydi, balki o'sha bir martalik nafaqa puli ichidan chegirib qolinadi Xalq banki orqali.